52-savol. Neon va azot aralashmasida azot elektronlar soni neon elektronlari sonidan 4 marta kam bo'lsa, aralashmaning o'rtacha maylar massasini aniqlang deb berilgan. Demak, neon hamda azot. Bu ikkita gazlar aralashmasidan bittasiga mol beramiz. Iloji boricha maylar massasi kattasiga mol beraman. Demak, 1 mol beraman bunga. Neonni molni x mol deb olaman. Xo'p. Endi azot elektronlari neon elektronlardan 4 marta kam deb beryapti. Demak, azotni 1 molda elektronlar soni 7 ko'paygan 14 ta elektron bo'ladi. 14 ta elektron bo'ladigan bo'lsa, neon elektronlari azotnikidan 4 marta ko'p bo'lish kerak. Azotniki neonnikidan 4 marta kam. Demak, 14 ta elektronni 4 ga ko'paytiradigan bo'lsak, neon elektronlari 56 ta elektron bo'ladi. Neonda 10 ta elektron bo'lgan vaqtda neonning moli 1 mol. 56 ta elektron bo'lgan vaqtda buning moli 5,6 mol bo'ladi. Endi aralashma o'rtacha massasini topamiz. 5,6 mol neonning massasi 5,6 ko'paytirilgan 20 bo'ladi. Plus azotimiz 28, jami 6,6 molga bo'laman. Aralashmaning o'rtacha maylar massasi 21 kelib chiqadi.